Jizzax viloyati yana bir yirik xalqaro tadbirga mezbonlik qildi. Aydarko'l sohilida o'tkazilgan tabiat, madaniyat va zamonaviy turizm imkoniyatlarini o'zida mujassam etgan Jizzax Open Air xalqaro turizm festivali nafaqat hududning sayyohlik salohiyatini namoyon etdi, balki mamlakatimizning xalqaro turizm xaritasidagi nufuzini yanada mustahkamlashga xizmat qilishi bilan ahamiyatli bo'ldi. Jizzax Open Air xalqaro turizm festivali hududning sayyohlik imkoniyatlarini yagona maydonda namoyon etishga qaratilgan yirik madaniy turistik loyiha. Ochiq osmon ostida tashkil etilgan mazkur tadbir Jizzax viloyatida keyingi yillarda turizm infratuzilmasini rivojlantirish, yangi turistik yo'nalishlar tashkil etish va xizmatlar sifatini oshirish bo'yicha keng ko'lamli ishlar amalga oshirilganligini ko'rsatib berdi. Festival doirasida viloyatning betakror tabiati, milliy an'analari, gastronomik merosi va zamonaviy turizm salohiyati mahalliy hamda xorijiy mehmonlarga tanishtirildi. Ekologik, etnografik, sport va ekstremal turizm imkoniyatlari tashrif buyuruvchilarda o'zgacha taassurot qoldirdi. Samarqand shahridagi milliy qo'l mehnati mohir ustalar Arnasoyga birinchi marta tashrif buyurdik. Shinam tabiatim o'ziga tortadi. Hattoki mana bu chet eldan kelgan mehmonlarimiz ham mana shu narsalarimizga, tabiat qo'ynidagi shart-sharoitlarga xursand bo'lib ketishmoqda. Mana shu hozir laganlarimizda mana bunaqa tasvirlarimiz bor. Shunga tasvirda shu Arnasoy holatidagi tasvirni tushirib, xorijiy mehmonlarimizga taqdim qilib, ularni o'z mehnatimiz bilan lol qoldirish niyatimiz bor. Festival doirasida plyaj voleyboli bo'yicha musobaqalar ham qizg'in o'tdi. Bellashuvlarda ishtirok etgan yosh sportchilar shijoati, kuch-g'ayrati bilan tengdoshlarining sport turlariga bo'lgan qiziqishni yanada oshirgan bo'lsa ajab emas. Betakror Aydarko'l sohillaridan ilhom olib ijod qilayotgan yosh rassomlar, turli ko'ngilochar dasturlarda faol ishtirok etib, vaqtini mazmunli o'tkazgan yigit-qizlar uchun festival unutilmas onlarni hadya eta oldi. Maxsus suv transportida ko'l bo'ylab tashkil etilgan sayohat, respublikamizning barcha hududlari turistik salohiyatini o'zida jam etgan pavilyonlar ham har bir tashrif buyuruvchida iliq taassurot qoldirdi. Jizzax Open Air xalqaro festivali ilk marotaba tashkil etildi. Bu an'anaga aylanish sifatida keyingi yillarda ham o'tkazilishi rejalashtirilgan. Bu festivalning boshqa festivallardan farqli jihati aynan bir vaqtda bir nechta yo'nalishlarda qamrab olingan. Buning ichida o'sha sport musobaqalarimiz, aynan o'sha qumda ustidagi voleybol musobaqalarimiz, Jizzax viloyatining gastronomik turizmini namoyish etish va o'sha butun respublikamizdan viloyatlarning turistik potensialini ham bir joyda jam qilish. Va bu keyingi yillarda o'sha Zomin, Baxmal tumanlarida ham o'tkazilishi rejalashtirilmoqda. Tadbirda ishtirok etgan Jizzax viloyat hokimi mazkur festival mamlakatimizda amalga oshirilayotgan yangi O'zbekiston sayyohlar uchun ochiq mamlakat tamoyilining amaliy ifodasi bo'lib xizmat qilishini ta'kidlab, barcha mehmonlarga maroqli hordiq tiladi. Oqshom chog'ida ko'l bo'yida taniqli xonandalar ishtirokida tashkil etilgan konsert dasturi barchaga xush kayfiyat ulashdi. Festival mushakbozlik bilan yuqori notada yakuniga yetdi.